kommunal xizmatlarda billing tizimi mavjud emas edi ya'niki o'sha abonentlarni e, ma'lumotlari abonentlarni o'sha qamrovini jamlagan bir platforma yo'q edi hozir elektr sohasida ham gazda ham chiqindilarda ham issiqlik ta'minotidagi korxonalarda ham billing tizimi yaratildi va abonentlar to'g'risidagi ma'lumotlar shakllantirildi ana endi keyingi galdagi vazifamiz ana shularni hammasini jamlab yagona hisob raqam orqali to'lash imkoniyatini yaratish bu degani yagona billing tizimini shakllantirish nima uchun bu tizim endi bugunga kelib yaratilyapti ma'lumki qirq ikki mingga yaqin uylar bo'ladigan bo'lsa bunda e, salkam bir yarim million abonent bor ular to'g'risida ma'lumotlarni shakllantirish kerak edi o'sha ular to'g'risidagi abonentlar to'g'risidagi ma'lumotlarni jamlagan tizim yaratish kerak edi bundan tashqari issiqlik ta'minoti korxonalarida 700 mingga yaqin abonentlari bor ular to'g'risidagi ma'lumotlarni jamlash kerak edi Ularni hammasini alohida tizimlari billing tizimlari yaratildi ana endi bular integratsiya bo'lgan holda yagona billing tizimi yaratiladi bu tizim yaratilgandan keyin yagona hisob raqam bo'ladi o'sha yagona hisob raqam orqali kirib o'zi istagan kommunal xizmat ko'rsatish tashkilotlarini tanlab to'lov amalga oshiriladi